Shoshilma, Nodir, Nodir, nima shoshilasan? O'zgina pauza ber. Yetib o'tmagan. Bu ham yaxshi. Bular ikkinchi guardiya, ular ham kastatsa intro berdi. Ular o'tirish bo'ldi, yuvinsak. Haydi. Vur. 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 Vay. Şey ya, şey koyza bana. Hep de top böyle. Parola. Vur. Долго только замахивается. Я уже, блядь, посрать успею. Ворона! Нет, блядь. Аккуратно! Что с этим? Zo'rlashing bo'ladi va eslatib o'shanda eslatib. Sizlar bormi gapiruvdi mana shu bo'ladi. Bormi deb o'ylaganman. Talantga qarash kerak edi. Isa! To'g'ri, qarimni yotqizib qo'ydim. Qarab, ovqatini o'zim berdim. Voy! Unda qilaylik, sababi mana shu bilan. Давай. Вай. Вай, ма, таза тогда, я. Бурен, вай. Поднимите меня чуть-чуть, блядь. Супер. Передача клинок, вы это броили, знаешь, уже там задовольны. Уже то со сакки. Орнадер, Утан, у нас коп болит, что мы дали, не что? Да, я, мальчик, ты что, мальчик? И что, не могу Олди? За тренер на харадию, Ильдар Магдиев на Один. Или лёг болит, шанс бедный, да, шкали. Ур! Уай! Чуть-чуть момент был на Олди, да? А те, что у вас ее, да, мэр, хорум, крупный, бедный, да, барабан? Иса! Чего вот там? Чуть-чуть уже был на Олди. Буха! Буха! Тесте дойне! Не бросайте, не бросайте! Не говорите, не говорите, не говорите! Там, блядь, эй! У нас не... Харали бы, блядь! Ближе, ближе! Сирито, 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 да, сирито. Сирито, это. Ай, да, ты не надо. О, хорош. Ула! Брат, ай, веки, ой, овки, мази, на вода? А, боже, боже, боже. Ха-ха. Вообще. Ура! Ну, блядь, просто перекинь, блядь. Зоржо, он. Скулам с Никитой, да. Ура, Руга! Вот, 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 кик, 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 вот, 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 в
Теперь сужайся. Теперь шире. Жди его, если увидит, даст. Блядь, дай уже, а, блядь. Дай мне посмотри. Дай, заебал тоже, блядь. Тор-тор, блядь. Замыкай там, Карен. Карен, делей! Твою мать, блядь! Курина.
Toshkentning Yashnobod klubiga qarshi bahs olib boradi. 3-chi bosqichning 2-chi uchrashuvi esa Qo'qonda bo'lib o'tyapti. Qo'qon 1912 jamoalarini ham namoyish etyapti. Bog'chodiyev. Norov. Yaxshi imkoniyat bor va darvozabonga qo'yildi. Abdukarim Muhammedov. Muhammedov hozirgi vaziyatda o'zini ko'rsata oldi. Juda chiroyli harakat qildi. Keling, takroriy vaziyatni ko'ramiz. Hop, mana bu vaziyatda sezdi raqibning aynan ana shu nuqtaga to'pni burib yuborishini. Vohid Shodiyevga qarshi himoyada to'p surayotgan futbolchilar anchagina yosh Nurmat Karimovning zarbasi hozir. Bu yerda himoyachilar o'tkazib yuborishdi. Karimovni o'ziga xos o'sha yo'lakcha mana yaratib berishdi Karimovning zarba yo'llashi uchun. Yaxshiamki Karimov chap oyoqda mukammal darajada zarba yo'llay olmadi. Shu o'yinchilarga imkoniyat yaratib berish niyat qilgan. Demak, terma jamoasining hujumi va bu yerda to'pni Abdukarim Muhammedov egallab olyapti. Yashnobod jamoasi darvozaboni. Yashnobod klubi tarkibida ham yetarlicha o'ziga ishongan, tajribali, mahoratli ayadi hozir Dinamo futbolchisini. Bugun Samarqandda havo harorati juda ham issiq bo'ldi. 39 daraja deb aytildi. Umuman anchagina yuqori havo harorati. Ayni paytda ham Samarqandda havo harorati yo'q. Hujumlari anchagina xavfli ko'rinish olyapti.
Ayni paytda O'zbekiston Kubogining 3-bosqich 2-uchrashuvi Qo'qonda bo'lib o'tyapti va unda Qo'qon jamoasi Qizilqum klubiga 0-1 hisobida imkoniyatni boy bermoqda. E'tiborli bo'lishdan hozir ko'rsatma berdi. Famin. Mana bu xato qimmatga tushishi mumkin jamoaga. Vohid Shodiyev masterklass o'tib berdi hozir. Keling, ko'ramiz o'. Qanday vaziyat? Rozabon Abdukarim Muhammedov to'pni uzoqlashtirishning uddasidan chiqdi. Darvoqa ushbu darvozabon haqida ham iliq fikrlarni aytishimiz mumkin. Nega ko'proq yashnabo jamoasi haqida to'xtalyapti? Tarkiblarni tanishtirib o'taman. Dastlab mehmonlardan boshlab qolamiz. Yashnabo tarkibi quyidagicha: Abdukarim Muhammedov darvozada 35-chi raqamda, 2-chi Yusuf Alimov, 3-chi raqamda Islom Ismoilov, 4-chi Rasuljon Rahmonbirdiyev. Hushtak chalingandan keyin to'p tepildi, e'tibor qilgan bo'lsangiz. Hakam ham e'tibor qildi albatta. Ogohlantirdi hozir. Umarjon Safarovni. Yaxshi. Qiptan to'pni olib qo'yishdi. Tajriba kerak hozir yoshlar jamoasiga. Umarjon Safarov o'tib keta oladimi? O'tib keta oldi. Va vaziyatdan foydalana olmayapti hozir Safarov. Raqibning harakatiga bu qadar past baho berish albatta mana shunday oqibatlarga olib keladi. Haddan tashqari o'ziga ishonib yubordi hozir Amirjon Safarov va natijada vaziyatdan foydalana olmayapti, qarang. Oxirigacha Hammedov kurash olib bordi oxirigacha. Dinamo jamoasining navbatdagi hujumi. Bog'chodiyev bosh bilan yo'llangan zarba. Darvozaga yo'llangan zarba, lekin Muhammedovni ko'ryapmiz bunday zarbalar bilan. Umuman cho'chitib bo'lmaydi. Har holda Muhammedov qanchagina iste'dodli pasbon ekanligini ko'rsatdi. Va Muhammedov to'pni egallab oldi. Birinchi o'tib berilgan taymning birinchisi o'tib boryapti. Bunda projektorlar, ya'ni chiroqlar yondi. Bu degani o'yinning ssenariysi o'zgardi. Yashnobod jamoasi o'yinning ssenariysini o'zgartirdi. Nazarimda birinchi taym tugadi. O'sha berilgan taym. Voymatov. Qanotdan to'p jarima maydonchasi ichiga yana yetkaziladi va Hammedov uni egallab oldi. Tugadi birinchi taym. O'sha berilgan daqiqalar tugadi, ya'ni o'sha berilgan taymning birinchisi tugadi. Ya'ni bahsli gol kiritmadi bugun Yashnobod jamoasi.
qandaydir penalti yuziga kelgan bo'lsa ham mayli. Bilmadik. Kim yordam beradi? Darvozaga yo'llangan zarba. Muhammedov topni egallab olyapti. Komilov. Ahmedov. Vah, qanday vaziyat bu? Muhammedov esa uni bartaraf etib berdi. Ushbu o'yinga nisbatan bitta fikrni jarimadan chasinchiga to'p yetkazib berilyapti. Muhammedov to'pni bartaraf etdi. Jarimadan chasinchiga to'p uzatildi va Muhammedov to'pni. Muhammedov to'pni bartaraf etib berdi. Oxiriga